Bir boy odam masjidga kirib namoz o'qibdi. Namozdan so'ng duo qilayotsa, yonida o'tirgan bir darveshning duosini eshitib qolibdi. "Allohim, qornim juda och. Menga falon taom, falon shirinliklardan yetkazgin." Boy ichida "Bu darvesh menga eshittirish uchun ataylab ovozini chiqarib duo qilyapti. Shu narsani o'zimga aytsa ham bo'lardi-ku. Shu qilgani uchun ham unga hech narsa bermayman", deb o'ylabdi. Nafs ana shunday narsa. Har ishga burnini suqaveradi. Darvesh duolarini tugatib, o'rnidan turibdi. So'ng masjidning bir chetiga borib yonboshlabdi. Birozdan so'ng masjidga bir odam qo'lida savat bilan kirib kelibdi. U to'g'ri darveshning oldiga borib, savatni uning oldiga qo'ydi. Darvesh savatning ustini ochsa, duosida so'ragan taom va shirinliklar turgan emish. O'tirgan joyida hamma narsani ko'rib turgan boy lol qoldi, angrayib qoldi. Darvesh taomdan ham, shirinliklardan ham to'yguncha yeb, qolganini savatni olib kelgan odamga qaytarib berdi. Haligi odam indamay savatni ko'tarib masjiddan chiqib ketdi. Boy sakrab turib, savat ko'targan odamning orqasidan yugurdi. Yetib olgach, uni to'xtatib so'rabdi: "Siz kimsiz?" "Bir hammolman." "Bu narsalarni kim yubordi?" "Hech kim. O'zim olib keldim." "Siz boyagi darveshni taniysizmi?" "Yo'q, tanimayman." "O'zingiz tanimagan, bilmagan odamga nega shuncha narsa olib keldingiz?" Hammol kishi kulib qo'yib shunday dedi: "Bilasizmi, men bir faqir insonman. Odamlarning yukini tashib kun ko'raman. Bugun ajoyib bir voqea yuz berdi. Bugun bir boy odamning yukini tashib bergan edim. Juda ko'p pul berib yubordi. Xursand bo'lib ketdim. Bozorga yugurdim. Boshqa payt bolalarimga yedira olmagan taomlarni olib uyga bordim. Rosa charchagan ekanman. Ayolim ovqatni tayyorlaguncha uxlab qolibman. Subhanalloh. Subhanalloh, yaxshiyam uxlab qolibman. Tushimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni ko'rdim. U zot menga shunday dedilar: 'Mana shu masjidda bir vali inson o'tiribdi. U hozir mana shu taomlarni so'rab Allohga duo qildi. Sen unga taomlaringdan, shirinliklaringdan olib borib yedir."